Assalomu alaykum, hurmatli Jondor avtosalon kuzatuvchilari. Ana hech bo'lsa-da bitirib berdik akamiz ishlarini. Samarqanddan kelib akamiz moshina xarid qiladi bizadan. Xo'sh. Akamiz обед da kelgandilar, ana hech bo'lsa qaramasdan nomerchalargacha taqib, hamma ishlarini bitirib qilib beramiz, akamiz chiqarib qo'yamiz. Xo'sh, akajon, ana mashinani kaliti, akajon. Aka, qayerdansiz, aka, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Samarqandni qayeridansiz, aka? Samarqand Payshanba may bulog'idanman. Sho'r qishloqdanman. Mashinani 2022 yili 10 500 ga oldim. Bu yerga kelib olganim, Samarqanddan bu narsa mashina topmadim. Birinchi o'rinda. Ikkinchisi, bu kishilar salon bo'lmasa ham garantiya beryapti mashinaga. Javob. Shuning uchun kelib oldim. Mani baraka topib, mashinacha zo'r. To'ppicha. Aka, rahmat. Aka, charchamang. Aka, yaxshi kunlarda xizmat qilsin mashina. Akamizga aytdim o'zim ham, aka, bizadan mashina olishingiz nima sabab? Akamiz aytdilar. Bizaga kelgancha ham nechta salonlarni ustidan o'tib kelganlar. Biza shu Buxoro viloyati Jondor tumanidan biza. Shu kelib mashina, именно bizadan mashina xarid qilyaptilar. Bizani narxlar yoqqan bu kishiga, нереал narxlar mashina sotamiz. Aka, shu mashina nechi pul oldim dedingiz? 10 500. 10 500 dollar olgan Avtomat. Oldilar. Avtomat коробка mashina 40 ming yurgan mashina. Полный ignadan o'tkaztirib tekshirdilar mashinani. Mashina yoqdi akamizga, mashinani oldilar. Sizlarni ham kutib qolamiz. Bizada shunaqa narxlar реально arzon. Kelaverasizlar. Buni video davomida ko'rasizlar. Narx arzonligini buni isbotlaymiz. Ko'pchilik mashina furush akalarimiz ham joyi kelsa o'zimizdan mashina olib sotyaptilar. Bizani kuzatishni davom eting.